Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli obunachilar, Andijon shahridan uy so'raganlar uchun 4 sotuvdan iborat bo'lgan hovli sotuvga qo'yildi. Aka manzil, bu tomon qayergacha ketish? Bu tomon qayergacha ketish? Bu Aysha xonim tabassum choyxonasi. Aysha xonim tabassum choyxonasiga chiqib ketish. Deydi bir 300 metr yurganingizdan keyin katta yo'l 200 metr. 200 metr. 200 metr yurgandan keyin katta yo'l bo'yiga chiqiladi. Bu tomonchi. Bu tomon Habakiga chiqadi. Bu tomon Habakiga chiqib ketishi. Bu yerda mana Hidraliyev ko'chasi 10-chi uy. Qani ichkariga kiramiz. Bismillah. Kirganingizda mashina qo'yish uchun joy, o'ng tomonda ham xonalar bor, chap tomonda ham xonalar bor. Kirganingizda to'g'rida o'z uchun agarot, mevali daraxtlari bor. Qanaqa mevali daraxtlar bor aka? Anor, gilos. Anor, gilos. Lekin asl bir ikkita mevalar bor, har xil. Har xil mevalar bor. Xo'p, tepalari bu yerga yopiq qo'yilgan tunkadan. O'zim toki o'rniga. Qani, mashinadan boshlasak bo'ladimi? Ha, ha, bo'ladi. Kira olamiz. Bu nechinchi yil qurilgan uylar dediz? Bu 95-yil. 95-yil qurilgan, pishang'ishda qurilgan uylar. Ha, pishang'ishda qurilgan. Pishang'ishda qurilgan uylar. Bitta kirishimizda zal, koridor, chap tomonda to'g'rida bitta xona bor. Obshiy nechta xona edi aka? Obshiy 6 ta. Obshiy 6 ta xona. Xonani xohlasak xonani ichiga kirmay qo'yaveramiz. Kirila oladi bu yerga. Bo'ldi, bo'ldi. Bismillah. Xo'p, xonalari. Xonalari katta-katta tushgan ekan-a? Ha. 6 metr, 7.5 metrli. 7.5 metrli xona ekan. 7.5 metrli xona. To'g'rida ham shunaqa bo'lsa kerak-a? Bu spalni xona. Bu spalni xona. Xona ham ancha katta ekan. Ha. Mana xona ham ancha katta ekan. Buni aka mebellarini nima qilamiz? Qoladimi yo'q chiqib ketasizlarmi? Jihozlari bilan ham kelisha olamiz. Xolasi jihozlari bilan kelishadi. Rom akfada qilib qo'yilgan. Isitish tizimi nimadan aniq bo'ladi aka? Gazni isitadi. Gaz pechka, pechkalari bor, ha? Pechka qurilgan. Katta yo'l qilib qo'ylsa bo'lar ekan, gaz muammo bo'lmasa. Ha, katta yo'l qilib qo'ysa ham bo'ladi. Endi olgan odam o'ziga bir qator maslo bo'lar ekan. Svet, suv, gaz. Mana suvni ko'rib tursizlar. Ha, gazdan muammosi yo'q ekan. Ha, muammo yo'q gazda. Endi olgan odam yana bir qator o'ziga sharoitiga moslab oladi. Kirganingiz bu yerda tagi pol bo'lsa kerak. Ha, pol. Pol qilingan. Nima? Podval ham bor. Ha, buni tagida podval ham bor. Ha, podval ham bor. Mana bu xonaga kirganimizda yana bitta xona bor. Bu yer anaqa bilan isitilarcha kerak, konditsioner bilan. Ha. Konditsioner bilan isitilarkan. Bu tomonda ham oyna bor, bu tomonda ham bitta oyna bor. Xo'p. Bu menimcha yozgi oshxona qilib qo'yilgan bu yerga. Ha, oshxona qilib qo'yilgan, ochiq oshxona. Ochiq oshxona qilib qo'yilgan. Bu pastdagi xonalar qanaqa yo'q? Bu ham oshxonami? Kirila oladi, ha. Qani, bismillah. Gazga moslangan pechka. Mana shu yerda ovqatlanib. Bemalol televizorga o'tiradigancha qo'yilgan ekan. Xo'p, endi taylari ko'rib tursizlar, stoyashka baland bo'lgan. Suvlar. Suvlardan muammosi yo'q ekan. Xudo xolasa. Bu tomonda hojatxona hammom kerak. Ha, hojatxona hammom. Hojatxona hammom. Ovozdan. Bo'ldi. Bu tomon o'ng qo'l tomon hojatxona. Hojatxona. Chap qo'l tomon hammom. Hammom. Ha. Chap qo'l tomon mana hammom bo'lgan. Bu joyga ham issiq suv. Ha, ha, hamma yo'q montaj bo'lgan. Bo'ldi aka. Rahmat. Xo'p. Maktabga, bog'chaga yaqin dedik. Bu tomonda nechinchi maktab dediz? 27-chi. 27-chi. Bu tomonda 17-chi. 17-chi maktab. Yaqin. Qo'ni qo'shnilar qani aka? Qo'ni qo'shnilarim bu mana 25 yil, 30 yildan beri yashayotgan qo'ni qo'shnilar. Hammasi bebaho, o'ta go'zal. So'radim. Ko'p odam qilib, ukam bizga qo'ni qo'shni zo'llardan ko'rsating. Butun umr yashashga deb. Bega Esi shahardan ko'chib kelganmizdi. Yoshli, ha. Esi shahardagi qo'shnilarim hammasi. Ha, subhanalloh, zo'r. Endi aka narxini ham bo'ladigan ko'ningizdagi narxni aytsangiz, biz obunachilarimiz telefon qiladi. O'zingiz nomeringizni joylashtiraman aka. Oladigan odam o'z bilan gaplashib, nima qiladi. Endi variant, barter, qanaqa holatlar bo'ladi? Misol chetda yurgan odam yarim puli bo'lsa, siz aytgan narxga
yarım pulini keyin 1 yildan 2 yilda qilib bersa bo'ladimi? Yo, iloji bo'lsa naqqa sotganimiz yaxshi. Naqqa misol, naqqa necha pul ko'yningizda boradi? Bo'ldi, bundan kam yo'q deydiganingiz. Hop. Qarab maqtaysiz. Shunga qarab mo'jala telefon qiladi-da endi. İloji barchaligi savdolashmaydigan narxga aytaverasiz. Chunki hamma narsani ko'rib, bilib turgan telefon. Oxirasi 70 000 ga bo'lsa bera olaman men. 70 000 bo'lsa bundan kami yo'q. Yo'q, kami bo'lmaydi. O'zi 85 atrofida aytayotgansiz. 86 deb. 86 narx. Hamma zo'xotlari qoladi, endi tushib beramiz deb aytiladi. Ha. Tushunarli. Bo'ldi. 70 bo'lsa shu narxga beriladi. Bo'ldi, aka o'zingiz nomingizni joylashtirib qo'ying, xudo xolasa. Biz obunachilarimiz telefon qilib, Vodiy Abzor kanalidan deydi. Savdingizni qilib, chiroyli kelsanglar bo'ladi. Ha, xudo xolasa.